Bir soat ko'chaga chiquvdim, mana qachon chiqdi? Ko'chaga chiquvdim, aylangani burnim ichi loy bo'lib ketdi. Men bittasi ko'p shashlik qilyapti shekilli desam, yo'q. U chayagan bu, onasini emsam bu. Maskalar o'zinglar bilib, hali koronavirusdan qolib ketgan maskalar уже kim ertaga maska sotayotganlar уже haligini g'alati g'alati zakis mashinalarda yurib qolishdi boshqa. Ana shunga man 2 marta taqilgan maskam bor. Ko'p so'ramayman, iPhone 17 оранжевый цвет iga barter bor. Если что, kerak bo'lsa tashlab beramiz, kelib ketaverasiz. Men eplab durra purra qilib, eplab o'xshatib olaman man uydan chiqmasdanmi bilmayman. Va ertaga shab 12 bitta daraxt ekib beraymi shab o'zimni o'zim jinniga o'xshab o'rtaga chiqib turib нормально bo'lib ketaman. Hammamiz ertaga chiqib bittadan daraxt ekib bersang, ha, unaqa desam mana maska sotayotganlar bugun ko'chat qimmatlatishib beradida. Shu problemani ko'ryapman, kimga to'ngashni bilmayapman. Onasini rosa gapirardim.